Assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar, muhtaram millatdoshlar, hurmatli. Hozir biz kechki soatlarda, biz bugun 23 mart 2018 yildi. Kechki soatlarda bizga qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Shu shoshilish guruhimiz bilan Moskva shahrida Novogiriyeva tumanida shu mana shu yerda ro'parda ko'rinib turibdi. Muhin nomidagi shahar klinik shifoxonasiga yetib keldik. Sababi mana shu o'zimizni yurtdoshimiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridan Yarani Xonapani o'g'illarini, 24 yoshli o'g'illarini kecha 2-3 kun oldin politsiya xodimlari tomonidan u qotilgan ekan, shu yarador qilingan ekan, hozir shu shifoxonada yotib ekan. Bo'lgan voqealar to'g'risida onalarini o'zlari aytib berishga harakat qilishadi. Marhamat, o'zingizni tanishtirib, bo'lgan voqea to'g'risida qisqagina aytib berishga harakat qiling. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Man Mamat Varano, O'zbekiston, Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahridaman. 21 kuni kechasi, 21 kuni men o'g'limni 21-dan boshlab уже topa olmadim. To 23 kungacha izladim. Milisaxonalar qolmadi, bolnitsalar qolmadi. Hammadan so'rab chiqdim. O'g'lim yo'q. Hech kim ishtima deyolmaydi. Telefonlar o'chiq. 23 kuni menga xabar keldi. 22 kuni soat 9:30 da xabar keldi. 23 kuni edi-da. Sana men nimaga bordim? Xullas kecha bordim-da odileniyaga, lekin erdan hech nimani menga aytishmadi. Mani ketqizib yuborishdi. Men aytdim, borayotgan joyimga boraman, chunki men o'g'limni bilishim kerak ahvolini. Bu sizda pravoyiz, qayerga xohlasangiz o'shanga obratsiya qilishingiz mumkin, deyishdi. Siz chaqirishgan joyda nima deyishdi sizga? Men chaqirishgan joyda biz chaqirganimiz yo'q, deyishdi. Ertaga soat 10 ga kelasiz, deyishdi. Ertasi kuni men 10 ga kelgan paytim meni значит olyapti, dokumentimni tekshiryapti. Да, o'sha tekshirgan odam даже familiyasini bilmayman, meni vidvoryat qilib yuborishini so'rayapti. Sudga olib. Sudga olib borib, o'z anosi bilan buni vidvoryanga berishingizni so'rayman deb qilib olib so'rayapti. Sud hamma narsani ko'rib chiqib, ballamni tushuntirib aytganim ona sifatida shuni men qanday hozir oxir ahvolda balam operatsiya bo'ldi, shunday deb hammasini tushuntirganimdan keyin sud menga shtraf yozib berdi. Без выдворения. И на я надо махич кайсы следователь, да, хич кем на блом меппан. На балам на ахволана, на мабугана, на хич ты вам блом меппан. Ханде малоботки егес, фарзанты торусты. Фарзантым торусты, что не малоботки егеки, ма, у него стухмат халутер пила, аккумулятор угор лейки он пайта, за ушлады он, ухочты, милисага, hujum qildi, pistoletlarini olib qolmoqchi bo'ldi degan to'xmatlar bo'lyapti bu yerda. Shu holatda u qotildi. U qotildi. O'g'lim operatsiya bo'lib o'tgan ekan, men уже topgan paytim bitta pochkasini olib tashabdilar. Uning tomonidagi pochkasiga o'qizganlar. Endi 24 yoshli bola, juda ham yosh, ikkita farzandi bor, juda ham yosh hali. Kichkinasi 6 oylik, xotini 3-chi farzandga homilador. Endi yig'laydi. Xudoga shukr qilamanki, g'aliyam Xudoga aytganim bor ekan, farzandim tirik qoldi. Lekin bir umrli nogiron bo'lib qoldi da hozir. Bular qanday bular hozir? Hech nimani men bilmayman. Lekin to'g'ri oyog'iga otsin edi. Buyragi ham otadimi? Hozir bilishim bo'yicha bitta buyragini doktorlar operatsiya qilib otashadi. Olib tashlagan. Hali bitta pochkasi yo'q. Yo'q, bitta pochkasi yo'q уже. O'ziga keldimi, yo'qmi? Ahvoli qanday? Men hech nimani bilmayman. Qandaydir yordam kerak. Yordam kerak. Menga hech nima demayaptilar, meni kirgizmayaptilar. Shifoxonaning xodimlari bilan gaplashmadim. Shifoxonaning xodimi bilan kecha kechasi soat 2:00 da gaplashuvdim. O'g'liz dedi, og'ir ahvolda dedi, yoshirmayman dedi. Operatsiya qildi dedi. Uni
اون پچکاسن آبتا شدی داده اوکوزلگن داده میلیسال قادم دادن تمام نه اوکوزلگن داده بلاسز این هم من بلب کیلم هیچ بو مثلا از آقدان کوره ایدب ایلان نمم یوغ ممکن مست دیشتم اینجا من ایشی ده آچپ ترین شون نور کوره من دادم یوغ داده اونو من یه کورسات میابدلا ارگل من نمه بگم من آزه هیچ دوانه بلمیب بنده سوز فرزندیز حقیده معلومات آگانه پلیسی چوز کسی که بار چیز پلیسی چوز که دیلیگرلر اکسین چیز سیزگه نسبتا ماموری جزالی آچپ کرد سوز ماموری جزال داشته حضوره من اولادن من اوز فرزندم تورسی که بلا من ده باردم لیکن هیچ دیمانه بلا آمادم نبرد من اوزبیکستانی جونه توارش چون من یه نسبتا چورا کورشده ده داشه سلیدویتیل کم آباره یادت شو اشته من یه ایتمی یادت لفه میلی از نیم بلیم حاضر ادوکت یول لدیز مو؟ ها یول لدم ادوکاتم نیست بار بو خالت بایی چه اوزبیکستان یا چه خانه سیگه یا که برار تبر باشقه شو اوزبیکستان فرالر نخو کنه خمه یخو بچه جای درگه مراجعت خلدیز مو بزدن تشکر کیچه کیچه هست من بلدم بگه ابت بردانگه این کیچ بو سیم اسمون برات بچه که من تلفن قلش که مجبور بولدم اندن کیان ارتلاب عدیلینیگ کیتم من عدیلینیدن نیچیگه ساعت آلتم آلت گچه اشلو ترشده ده سوت بولده من بقا اوژه یتیلار اطرافگه کیلم اون تکم یتیگه کیلدم اون منوت وقت لرز باده ده من عیت مادم شتا اوشو او قاتلگم بلا اون لیکر یپ بنده چونکه بلا بردانیگ کرگزمه یپده ده شو چون من باشقا نمان عیتم ده کردم ایچکاریگه کرودم هم اکتا میلسه چکتر او پرم ده یوک اقا یقم بارمین ممکن ماست التماس قلدم هر تمال لما ایلانم مایل من گپلش میم خلی یابدن دخا ایشی ده بده آچین بده گنا کوره ای دادم یوک ده برخصت بیرمان من آزه بلمیم هم بلا من ارگن لام نمق گن لام من هیچ دمانه بلمیم هم دورست ده هیچ قنق معلومت که ایگم است من تانه خانه پا اولا خدا فرزنتی صاحب گیتسن بخالسه خاگه مسارلر بوی چه خدا خالسه اونه من اسم اکرامش بارت باش شده گده بس حرکت کنمز مشته فرزنتی زی خوکوی تاکنده خمای اقلش که بو یرده مخاجرلیده بو سیزن بارغز بسیز آقای من خدا خالصه شکر ایتکن تماشم دیلنرمزم برچه لرشو سیزی دردیزگه شیری بروشده باشقا بروشده تیرگو خیده بولی یرده تیرگو بلشای کاسینسکای دوم ادین دیگن اوچاسکا ده بولی اپته بو کاسینو метро касино бўляпти да ўша ерда адвокат олган бўлсангиз мана адвокат энди ҳама ёрда деларларни терговчиа суриштириб сизга энди ҳама маълумот етказиб туради биз ҳам бу бўлаётган воқеадан хабардор бўлиб турамиз сиз орқали бизни мухлисларимизга шу хабарларни етказиб турамиз yangiliklar сиз орқали агар кам бўлса ўзимиз ҳам ўша терговчини олдига ўтиб келамиз این دیگه شنبه یا شنبه اول اشتمیده این اساسی همه یو دوشنبه دن معلوم بوده که خدا خالصا دوشنبه ده کنده آخر گچه خنقه دو یعنی ده چقدر بیاری که این مخلص دارمز گه یه قزامز یه دمه دمه یعنی دمه شمه میکا یوری سپت ده یه دمه حیوان بولی اپا نمه ایچون میلیتسا شو اوقتا قرال اشلتب شو بیره ایگه آت ده آدت ده نمه بوسم جنایت بولید کن بوسم میگه آدم آسمان یا اوقات چکیری شونده هم حالی ایلا توتت مسه یا که ملیتی خراب نپاگی این خلیت کن بسه آیاره یا خراب آت چکیری و بیره اگه فقتی است که آدم تن هستن او تست که آت کن سای تپارا بسه یوره اگه تیگه همده یعنی هم تپارا بسه کل دست که او داره پایه همده اینه خواهزه هم نما بسه برای با ولی زوشه لبان سلوچه اینوالید بوله بوله خواهزه بیت پوشکستان آتاشه گم بسه اون آخر یه چه بو اینوالید اینده بشکل سواغه هم چکم گسته نما بسه هم اینده اولیس جنرد قیه همه اوشه اکومولاتو ده آگه همه آمگه همه میگه خارانگه اینده اگه حقیقتا شو اکومولات اوغلی بویان تاعتقه دیم بیت اکومولاتو چون آدم ده اولدرش ده رجگه چکه باقش بو منطقه توری کمیده ده آدم ده حیاتو بلن اکومولاتو ده بیت ارزمگه نسانه تیمه ده حیاتو ده بیت ترازی خوی بومیده یو
Şu tamamen ben hayvan bol yapıyorum. Şunun için biz şu sıradı şu röportajımızı akali uzalığa da hatam kılamız. Следственный комитет Россия, МВД, МВД-да служба собственной безопасности, хамасы, что я сигнал тщательный, что хазмат ешь вот мод казып, что милиция не сбатан, у меня вчера курсы дьяпа, бо милиция, так аккумулятор, что адам олдер водя муза, и не бельмадам, бо келлян ищать хереде, адам, милиция бусея. Майна, сізге сабыр тоқаттылеміз оқы. Hozir advokatni telefon raqamlarini berasiz bizga, xudo xolasa advokat bilan bog'lanib, bu advokat o'zi kirdimi ishga, kirishdimi o'zi? Yo'q, hali bugun уже shu masala bo'yicha ikkita order olib keldilar. Mana buni men o'zi asli borib bilaman, keyin sizga aytaman. Menga biling qani kim ekan u, bu tergovchisi dedilar. Men tergovchini izlab chiqdim. U mana tergovchimi kim bilmayman. Birdan dokumentimni oldida bu ekan nima deb gaplashgan, shuni bildimki, shu meni vidvorat qilib yubor deganini men bildimda. Ya'ni siz ishlarga qo'shilmaslik uchun ularga xalaq bermaslik uchun sizni Rossiyadan chiqarib olmoqchi bo'ldi. Bugun sudga olib chiqib, sizdan eshitishim bo'yicha ularni aybi sudya advokat yordami bilan sudya chiqarib olish qarori chiqarmay, faqat shtraf bilan cheklandi. Necha ming shtraf? 5000 shtraf. 5000 shtraf, ammo Rossiyada qoladigan bo'ldi. Qoladigan bo'ldi. Yaxshi, sudya odamiylik insofli ekan. Endi menimcha bilasizmi, bular o'zini nimasinidir yashirmoqchi bo'lyapti-da. Endi o'zini ular hozir tushunish bo'yicha ular jinoyat, agar jinoyat qilgan bo'lsa, o'g'lisi taqdirida. Jinoyatni to'xtatamiz deb o'zlari undan ham kattaroq jinoyatni qildi. Hali aytganimda, bitta akkumulyator uchun bitta odamni o'ldirish bu mantiqqa to'g'ri kelmagan narsa. O'shaning uchun bular hamma ishni qilyapti, sizni himoya qilmaslik uchun chetlashga harakat qildi. Bugun shu ish chiqmadi. Boshqa yana ko'ramiz, yana harakatlar qiladi, o'zini oqlaydi. Endi men bilaman, bunaqa paytlarda ular hozir tushuntirish xatti yozadi, bizga ular tashlandi deydi, montirovka oldi, pichoq chiqardi, biz meni o'ldirmoqchi bo'ldi, majbur bo'ldim deb har xil bahonalar topadi endi. U turgan gap. Opa, demak advokat hali ishga kirishgan yo'q-a? Hali o'g'lingizni ish o'rganib tanishib chiqqani yo'q-a? Mayli opajon, sizga sabr toqat, farzandingizga xudoyim o'zi shifo bersin, shu yengillik bilan qutulsin. Yana bitta uzoq gapingiz bo'ldi. Vaqtingiz bo'lsa, bu elchixonaga bitta ariz yozib berib qo'ying. Qonun bo'yicha elchixona o'zini fuqarolarini o'sha davlatda himoya qilish shart va majbur. Elchixonani o'ziga borib, uni ariza yozib berishga men taklif qilaman. Ular shu himoya qilish kerak. Kerak bo'lsa xatni yozadi, kerak bo'lsa qimmatlaydi sal. Oylikni olyapti, o'tirib ishni qilsin-da. Siz hozir katta pul sarflab advokatga berasiz, ishdan qolib buyoqda yugurasiz. Aslida ular shu ishni ular qilishi kerak. O'quvchida o'quvchisi boyagi tortishsa edi, agar pistolet qo'lida edi, onni qo'limdan ham oyog'imdan ham otsa bo'ladi. Tirashsa edim, onni ne smogchi istadilar. Siz akkumulyator o'g'irlaganmisiz? Yo'q. Oldin o'g'irlik bo'lgan. Nima shug'ullanadi? Nima ish bilan shug'ullanasiz? Remont buni. Nima remont qilasiz? Kvartira remont. Turmuş o'rtog'ingiz, oilangiz? Oilam, halol pul bilan o'qiyman. Politsiya o'g'irlikda 1991-yilda tug'ilgan yana bir o'zbekistonlik yigitni gumonlayotgani ma'lum. Adhambekning advokati Shuhrat Hamroqulov politsiya tergov qog'ozida Adhambekning familiyasi va ismi yo'qligini bildirdi. Politsiya ogohlantirmasdan jangovar qurol ishlatdi va o'q Adhambekning qornidan teshib o'tdi, deydi advokat. Ostrilov v nego politsiyskiy. Tushunishimcha, politsiya uni hibsga olish paytida otgan, ammo bizda buni isbotlovchi aniq faktlar yo'q. O'q buyragiga tekkan va jarrohlik amaliyoti paytida uni olib tashlashibdi. Politsiya xodimi o'z vakolatlari doirasidan chiqib ketgan va qurolni noqonuniy tarzda ishlatgan. Umid qilamanki, Perovo tuman tergov qo'mitasi ishni sinchkovlik bilan tergov qiladi va aybdorlar o'z jazosini oladi. 29-mart kuni Moskvaning jinoiy ishlar bo'yicha Perovo tuman sudi Adhambekni Rossiya jinoyat kodeksining o'g'irlik moddasi asosida ayblab, bir oy 21 kunga hibsga olish to'g'risida qaror chiqardi.